Qanchadan deyapsiz, aka? 14dan deyapti. 14 000 so'mdan, kam bor. Qo'chqor, qo'y aralashmi shunda? Bordir qo'chqor ekan bunaqa. Qancha berib qo'ydingiz, aka, shug'i? 12 000 so'm. Mana, aka, 12 000 so'm berib tur. Shunaqa peli bor ekan. Qo'chqor ekan bu, aka. Bo'ldi, aka. Sizlarga bugun Jong'in qo'y bozorida sizlarga tortib ko'rsatib berayin. Do'stlar, bugun число 1 dekabr. Qanchada o'tasiz, aka, bularni? Arashanlar 17. Arashan 17 ming so'mdan. O hashakilar 15 ming. Ular 15 ming so'mdan ekan, aka. Aka, bo bo'ldi arashanlar. Arashanlar 14 ming. 14 ming so'mdan beribdi, aka. Bu qisiru bo'g'ozmi? Bo'g'oz ekan, aka. Arashan. Qo'zilar 9 mingdanmi? Aka, 9 mingdan oladi ekan. Ya bularimiz qanchadan, aka? 10 ming. 10 ming so'mdan. To'qqilar o'shanda? Nima? Qo'zi qo'chqorlar. Qo'zi qo'chqorlar ekan, aka. Uni Bu qo'chqorlar qanchadan otasiz, aka? Qo'chqorlarni 13dan deb o'tamiz. 13 ming so'mdan, aka. Jash qo'chqorlar ekan, ha? Hoji bola sotadi. Ha. Постоянно shunda qo'ylar bor. Постоянно bo'ladi bu akada. Telefon nomerini aytib qo'ying. Aytib qo'yaman shu. Mana O'zbekistonda постоянно so'raydi-da bizdan. +996 502 46 28 46. Shu bolalar постоянно qo'yning turi bo'ladi. Постоянно bo'ladigan moyga. Chalingizlar, do'stlar. Echkilar ham bor vaqtida. Echkilar ham bor, ha? Bishkekskiy. Aka, do'stlar, janobi qo'y izlayotganlarga cholib suylashingizlar. Ya qanchadan bu qo'chqorlar, aka? Qo'chqorlar qanchadan? Qo'chqorlar 13 dan kam. 13 ming so'mdan qancha? Televizorni chiqarasan. O'zim ham 13 olib ming qo'y. so'mdan. To'xtab. O'zim olib qo'y. Mana o'zini oldi. O'zini ham oli, narigini ham oli. Yo'q, bag'da oli. Soqolda ham oli. Ha, mana. Orasiga ham Bu qo'y bozorida biri o'shalar. Ha, bo'ldi. Bu qaysi kanal, uka? Do'stu, aka. Do'stibi? Qanchadan o'tasiz, aka, bularni? Do'stibi ekan. Har xil bo'lyapti. Har xili qancha? 7, 8, 9 shunday Har bo'ladi. xilda, ha, mana, aka, ko'ringizlar. Real dubolarni. Ya qaysi qancha berib qo'ydingiz, aka? Qancha berdingiz? 19 ming, mana, aka. 19 ming berib turadi o'zi. Mana yetishgan nechmi mana? Ular qo'chqori. Bo'g'a turamiz. Arzon berib beraman man. Qanchaga berib berasiz? Yaxshi, ha? Qanchaga? Shartli Qancha berasiz? 1000 so'm mana kami bor. Menga qarang. 5 ming so'mga. 2,5 beraman. Hech bunga pumbasi ham yo'q. 4 bering, aka. 3,5 ming 2,5 berdi. beraman. Ma'qul, o'zim olib ketaman. 4 bo'lsa baribir, aka, qo'chqoraman. Yo'q. 2,5 beraman. Hech narsa chaqib beraman. Buyog'i ham, mo'kovi ham qimmatga tushib qoladi-da, uchovini barobar oldimizda. Menga qarang, 2,5 pul beraman. 4000 so'm bering, aka. Bo'lingizlar o'konni. 4000 so'm. Ha, bo'pti, 200 so'm qo'y. Bo'lingizlar. Aka, Bor deng. qimmatga tushib qoladi mana. Men qarang, o'zim olib ketaman. 200 so'm qo'y berasiz. Yo'q, 4 beringdan oling, aka, mana sizga aytdim. Qo'chqor, urg'ochi ham berib aytadi, manani ham 4ga berib aytadi. Qo'chqor ham bir balaga bog'ib qo'yasiz, sovuq ham bo'ladi sizga. Yetim taka bor, o'sha qo'shib qo'yaman. Kani. Bering. Yo'q, bo'lsa aka. Men o'zim olib 200 so'm qo'yib bering deydi. Maydalab aytdim. Mana bu qimmatga tushib qoladi, men uchun. Mana qarang, hech narsa yo'q. Ha, bering onda 200 so'mdan qochib qo'y. Buni 2000 so'm. Ajaka qiyilvoy olaveringda barbar. Mana katta 4000 so'm olgan qo'chqor. Ya qancha oldi shol? Qancha so'rashdi, aka? 13 ming deyapmiz. 13 ming so'm. So'raverasiz. Urg'ochimi? Qo'chqor. Qo'chqormi? Ya bu qanday bo'ladi, aka? Ha? Afg'on порода. Qo'chqori bular? Qanchada otasiz buni? 25 ming. 25 ming bo'ladi, aka. Xudo, o'ta katta bo'ladi. Dumi ham jo'q ekan, ha, dumi g'alati bo'ladi ekan endi. Ehe, afg'on порода ekan buni, aka. Aka. Afg'on порода ekan. Boqqan odam so'yib keladi. Uyda da bormi aka? Bor, bor. Qancha bor? Sotilib? Yo'q. Sotilmaydi, ha? Mana aka. Afg'on porod ekan. Bu qancha tish bo'lib qoladi shunda aka? Hozir tish ekan mana aka. Qo'ylar qanchadan dadasi? Har xil 11, 10, 9. 11 ming, 9 har xil ekanda. Qanchadan sotdingiz aka? 8dan, 9dan har xil. Har xil sotdingiz ekan. Qartni qo'ylar bor? Jallod. Jallod. Jarasha endi bu yog'i ham 27 ming. So'mdan press olib yedish ham qiyin ekan. Qo'chqor ekan. Urg'ochi. Ha, urg'ochi. Qo'chqor emas, urg'ochi. Qo'chqor bo'lganda biladi men qancha so'rashdim. Qo'chqorni o'zi kelgan. O'zida zaten. Bichimi. Qo'chqordan ayirmas. Qo'chqor 27 ming so'm. Yo'q, no. Qaysiga berdingiz? Ya, mana shu choy qoshiqdan olib bo'ladi. Bolalar shu tat. Bolalar tartör. Bo'ldi mana. Qancha qaysiga berdi? Bunaqa. Qancha berdi? 11 ming so'm. 11 ming so'm. Urg'ochi? Urg'och so'liq. So'liq ekan, 11 ming so'm mana. Bering ya, oy, qochmay. Bolashavering, ey. Qaysi 11 dan ha? Buna qo'shib. Buna qo'shib 11 ming so'm ekan. Bunani ham qo'shib beramiz. Mayli. Bo'laveradi. O'shanda. Раз, два, три, четыре, пять. Baya qo'shgan. Qancha ketdi o'shanda? 1 2 3. 1 2 3. Bunani dedingiz. Bundan da dedim. Ama dedim. Ya qanchadan berdingiz? 11 dedim. 11 dedim, mana aka. Qaysiga? 1 2 3 4 4 11. Bering. 7. Ya qancha dedingiz aka? 5 kam bor. 5 ming so'm. Qanchadan bermaysiz? Har xil bo'lsa, bo'lib bo'lsa-da, o'xshaydi. To'qtilar ular ekan. Optimda 6,5 ming. 6,5 mingda o'tavi. Mana 6,5 mingdan qilib turib optimga. To'qtilar ekan. Qancha dedingiz aka siz? 12 12. 10 ming ekan mana aka. Eskilar qanchada otasiz Maqsad aka? 5,5 ming so'mdan. Maqsad aka. Taka. Takani qanchada otasiz? Taka 10 ming. 10 ming so'mdan. Kami qancha kami? Kam endi. Ne degan kanalimiz beramiz. Mana 10 ming so'm. Burası 7 ming. Bu 7 ming so'm ekan. Ya bu kalachi qancha ekan ha? Mana videoga tushmadingmi? Serkavi? 15 ming so'm ekan mana. Ya bu qanchada otasiz aka? 8 da otamiz, kam bor. 8 ming so'm. Takavi bu? Yo'q, urg'och. Urg'och ekan. Ya bu takavi mana aka? Qancha dedingiz? 6. 6 ming so'm. Mana taka kimdan ekan taka? Taka. Taka qanchada otasiz? 20 ming. 20 ming so'm bu aka. Taka 20 ming ekan. Qancha yashar bular yomon 4 yashar. Aka, muzi joyli mototsikl. Mototsiklning nimasiga o'xshash ekanda? Bir o'lma. Ko'ringizlar, realdi bolalarni. Sizlar bilan Do'stlik kanali bo'ldi, do'stlar. Bizning kanalda do'stlar ixlos bosib kanalni qo'llab qo'yingizlar.